hakim baliqchining o'g'li qadim zamonda hakim baliqchi degan chol bo'lgan ekan hakim baliqchi changalzor degan bir qishloqda narida xotini va bir o'g'li bilan kun kechirar ekan ular turgan joydan sal narroqda katta daryo oqar ekan chol har kuni erta bilan baliq oviga ketar ushlagan baliqlari bilan tirikchilik qilar ekan ular juda kambag'al bo'lgani uchun hech kimga aralasha olishmas boshqa kishilar ham ular bilan kam muomala qilishar ekan hakimchol bir kuni odatdagicha baliq oviga ketibdi daryoga boradigan yo'l jarlik baland past bo'lib yurish juda mushkul ekan chol zo'rg'a daryo labiga borib biroz dam olgandan keyin baliq oviga kirishibdi juda ko'p baliq ovlagandan keyin to'rga oltin baliq tushibdi baliqchi oltin baliqni qo'liga olib uni rosa tomosha qilibdi keyin uyiga borib o'g'lini chaqirib o'g'lim mana bu oltin baliqni podshoning vaziriga olib borib berda tezda qaytib kel debdi kampir esa nima ish bo'layotganini payqamay qolibdi cholning o'g'li baliqni olib chopganicha katta yo'l bilan podsho saroyiga kirib boribdi podshoh nimayu vazir nima keliy podshohning o'ziga bera qolay deb baliqni podshohga beribdi podshoh hech narsa demay baliqni olib qola beribdi bola chopib uyiga qaytibdi baliqchi uy -qay chol o'g'lidan baliqni kimga berding o'g'lim deb so'rabdi podshohga berdim debdi bola baliqchi chol juda xafa bo'libdi hech narsa demay o'z ishini qila beribdi ertasi ertalab vazir podsho oldiga kelayotib katta hovuzda chiroyli oltin baliqni ko'ribdi biroz tomosha qilib podsho oldiga kiribdi podshodan hovuzdagi baliq qayerdan paydo bo'ldi deb so'rabdi podsho vazirga qishloq chetida yashaydigan bir baliqchi cholning o'g'li keltirib berganini aytibdi vazir bolaning baliqni unga bermay podshoga berganidan jahli chiqib qanday qilib bo'lsa ham bolani o'ldirish payiga tushibdi podshoga qarab podshohi olam bu baliq yolg'iz bo'lmasa kerak buning albatta sherigi bo'lishi kerak shu baliq hovuzga juda yarashibdi shuning uchun bolaga baliqning sherigini topib keltirishni buyuring debdi podshohga bu so'z juda ma'qul kelibdida shu zahoti cholning oyog'ini yerga tegizmay huzuriga keltiribdi ushbu audio kitobni to'la holda audio book nuqta uz internet magazinidan sotib olishingiz mumkin